rahbariyatimizga topshirig'iga asosan korrupsiyaga qarshi kurashish yoxud 9-dekabr xalqaro hamjamiyatda korrupsiyaga qarshi kurashish kuni munosabati bilan tashkil etilyapti. Bankimizda korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha keng ko'lamli dasturlar amalga oshirib kelinadi. Shu jumladan bank xodimlarini mijozlar bilan muomalasida, muloqotida tegishli standartlar ishlab chiqilgan. Ya'ni transformatsiya jarayonlarida bu illatga yo'l qo'ymaslik bank uchun ham eng muhim holat hisoblanadi. Yengil tusdagi jinoyat turi hisoblanmaydi. Korrupsiya vujudga keldimi? Albatta bu qaysidir tarmoqda inqirozga yuz tutishiga sabab bo'ladi.